Assalomu alaykum, kanalimning aziz kuzatuvchilari. Bugungi videoda men sizlarga ushbu Mujskoy 48-inch razmerli tirkoni qanaqa qilib tikilishi va obrabotka karman, ya'ni karmanni qanday qilib tikib qo'yilishini batafsil videoda ko'rsatib bermoqchiman. Avvalambor barchalaringizga kattakon rahmat. Barcha videolarimni kuzatib, meni qo'llab-quvvatlab kelayotganlaringiz uchun o'ylaymanki, ushbu video ham sizlarga foydali bo'ladi. Oz bo'lsa-da, o'zlaringiz uchun nimanidir o'rganib qolasizlar. Shuning uchun videoni oxirigacha kuzatib borishlaringizni tavsiya qilib qolaman. Tirkolik materialimiz esa triyoxnitichni futer, nachosli, ya'ni hozirgi vaqtda qish mavsumlarida kiysa bo'ladigan shim bo'ladi. Ushbu shim uchun birinchi bo'lib men qog'ozdan qolip tayyorlab olaman, keyin esa o'sha qolip o'lchami bilan materialni bichamiz. Endi esa videoni boshladim. Ko'p vaqtlaringizni olmaslik uchun qolip olish jarayonini tezlashtirib qo'yib berdim. Demak, oxirigacha kuzatib borishlaringizni so'rab qolardim. Avvalo, birinchi bo'lib shimni oldi tarafini qolibini olib olyapman. Undan keyin orqa tarafini olaman. Bu taraf esa karmanni joyi. Mana shim uchun oldi qolip tayyor bo'ldi. Endi esa orqa tarafini tayyorlab chiqaman. Mana, demak, shimni ikkala tarafini ham qoliblari tayyor bo'ldi. Endi mana shu qolipga bostirib, materialni qirqib olaman. 48-inch razmerli qolip adashib ketmasligi uchun yozib qo'ydim. Mana sizlar, shimimiz uchun hamma tarafini bichib chiqdim qolipga bostirib. Albatta, materialni ikki qavat qilib, orqasini bir martada, ikkala orqani va ikkala oldini bir martada bichib oldim qolipga bostirib. Ushbu ko'rib turganlaringiz shimni orqa tarafi. Mana bunisi esa shimni ikkinchi oldi tarafi. Bu ham ikkita. Ikkala oldi bir xil bo'ladi, ikkala orqasi bir xil bo'ladi. Mana. Endi esa hozir men sizlarga karmanni qo'yiladigan joyini razmerini olib ko'rsataman. Demak, qo'lim bilan ko'rsatgan joyimdan 14 santimetrga belgi qo'yamiz. Demak, 14 santimetrga belgi qo'ydim, 5 santimetr rezinka uchun. Demak, 5 santimetr rezinkani qaytarilishi uchun. Rezinkadan pastda 4 santimetr joy qoladi. 4 santimetr tagidan, demak, karman qo'yiladi. Santimetr joy tashladim karman uchun. Endi esa yon tarafidan bizga 5 santimetr joy qolishi kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu qo'ygan 14 santimetrga qo'yilgan belgim yon tarafidan 5 santimetr joy qolishi kerak bo'ladi. Ostki tarafidan ham 5 santimetrga o'lchab, keyin tepadan pastga 18 santimetrga belgi qo'yib chiqaman. Mana, demak, 18 santimetrga belgi qo'ydim. Bu tarafidan ham xuddi shunday 5 santimetr qoldirib 18 santimetr uzunlikda belgiga o'lchab oldim. Ana endi to'g'ri qilib chizib olaman. Qo'yilgan belgigacha albatta. Mana shunday. Endi esa ikkinchi chiziqni chizib olishim kerak. 1,5 santimetr joy tashlaymiz. Va ikkinchi chiziqni ham xuddi mana shunday 18 santimetr uzunlikda chizib chiqamiz. Birinchi chizgan chizig'im bilan ikkinchi chizgan chizig'im bir xil bo'lib chiqishi kerak bo'ladi albatta. Ikki tarafidan ham 1,5 santimetrga belgi qo'yib, keyin esa to'g'ri chiziqni chizib chiqaman. Xuddi mana shunday chizib chiqamiz. Mana, demak, karman uchun belgini ham qo'yib oldim.
Endi esa mana shu belgini shimni ikkinchi oldi tarafiga ham qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, ikkinchi oldi tarafiga metr yordamida o'lchab, chizib o'tirishimiz shart emas. Mana shu belgini to'g'roq rangda bo'r yordamida yana bir bora ustiga chizib chiqamiz. Undan keyin esa shimni ikkinchi oldi tarafini mana shu shimni usti tarafiga qo'yib bostirib olamiz. Demak, men to'g'roq qilib bir marta ustidan chizib chiqaman. Bor quruq bo'lgani uchun riski ikkinchi oldi tarafiga o'tib qoladi albatta belgi. Mana videoda ko'rayotganlaringizdek, birinchisini ustiga ikkinchisini qo'yaman. Xuddi bichimda qanaqa shaklda bo'lgan bo'lsa, bunda ham shunaqa qilaman. Mana, endi esa o'sha chizilganini ustiga qo'lim bilan qattiq-qattiq urib chiqaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, ikkinchi tarafiga ham o'tib qoldi. Razmer bilan qo'yilgan belgi. Demak, karmanni uzunligi, ya'ni eni 18 sm bo'ldi uzunligi. Mana azizlar, demak, karmanimiz uchun barcha detallar tayyor hozir menda. Karmanimiz zamokli bo'ladi albatta. Zamok, podkladochniy karman va asosiy material. Bu esa zamokni ustiga qo'yiladigan karman klapi. Klapan karman, ya'ni ko'rayotganlaringizdek, ushbu klapan karmanimizning uzunligi 22 sm, eni esa 4 sm. Bu ikkalasi esa ushbu ko'rsatayotganim bu karmanni astari, ya'ni podkladochniy karman. Bunisi esa asosiy materialdan bo'lgan, ya'ni shimni materialidan qirqib olingan detal. Karmanni tashqi tarafiga qo'yiladigan material. Endi esa karmanni qanday tikishni boshlashni ko'rsataman. Demak, hozir biz birinchi bo'lib mana shu karmanni zamokni ustiga tushadigan materialni ikki qavat qilib, xuddi videoda ko'rayotganlaringizdek, bulavka yordamida bir-biriga yopishtirib chiqamiz. Bulavka bo'lmasa, qo'l igna bilan ham tikib katta-katta qilib tikib, oxirigacha yopishtirib chiqsalaringiz, tikilishi oson bo'ladi. Mana shunday bir-biriga qo'yib chiqdim. Ana endi esa ko'rib turganlaringizdek, o'lchamini olamiz. Mana, demak, ikkala chizig'ining o'rtasi 1,5 sm edi. Ushbu 1,5 sm'ni materialni qaytarilgan tarafidan qo'yamiz o'lchab. Mana 1,5 sm'ga belgi qo'yib chiqayapman. Materialni pastidan to tepasigacha 1,5 sm o'lchamni materialni qaytarilgan tarafidan o'lchab qo'yib chiqaman. Mana. Endi esa to'g'ri qilib pastigacha chizib tushaman. Mana. Endi esa ikkalasini uzunligi, chiziqning uzunligi 18 sm edi. Bu materialimizni ham uzunligi xuddi shunday 18 sm bo'lishi kerak. Demak, buni ham uzunligini 18 sm'ga belgi qo'yib olamiz. Tepadan o'lchanmaydi albatta. Chok uchun 1,5 yoki 2 sm tashlab, keyin o'lchanishi kerak. Ya'ni 18 sm mana shu materialning o'rtasiga tushishi kerak. Endi esa ushbu materialimizni qo'lim bilan ko'rsatayotganim, ya'ni o'sha birinchi ko'rsatgan tarafimni chizig'ini ustiga qo'yib tikishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday qo'yiladi.
Ya'ni ikkinchi chiziqni ustiga rulni qo'yib, blafga yordamida yopishtirib chiqaman. Ko'rib turganlaringizdek, 18 santimetrga qo'yilgan belgi va to'g'ri chizilgan belgilar bir-biriga rulni tushdi. Endi esa bu chizig'ini ikkinchi tarafiga zamokni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, zamokni ham o'ng tarafiga emas, ya'ni teskari qilgan holda chap tarafini ikkinchi tarafiga chizib chiqamiz. Xuddi mana shu 18 santimetrdagi uzunlikni. Xullas, zamokni chizig'i ham birinchi chizig'ini ustidan tushishi kerak bo'ladi. Zamokka chizilgan chiziq bilan narigi zamokni ustiga tushadigan, ya'ni karmanni klapanini ustiga chizilgan chiziqni orasi 1,5 santimetr bo'lishi kerak. Endi esa tikishni boshladik. Mana tikish jarayonida material toyilib surilib ketmasligi kerak iloji boricha. Demak, 18 santimetr uzunlikdagi qo'yilgan belgigacha tikishimiz kerak bo'ladi. Umuman ushbu belgidan ozgina kamam yoki o'tib ham ketmasligi kerak. Mana azizlar, tikib ham bo'ldim. Ko'rib turganlaringizdek, o'rtasi 1,5 santimetrli joy qoldi o'rtasida. Mana pastki tarafi ham bir xil, balandki tarafi ham bir xil. O'rtada 1,5 santimetrlik joy qoldi. Endi esa hozir men mana orqa tarafdan ko'rganimizda ikkala chiziq qanchalik to'g'ri chizilgani ko'rinib turibdi. Endi esa men hozir qirqib chiqaman. Qanday qirqilishini kuzatingizlar. Demak, pastdan emas, yon tarafdan ham emas. Mana shu 1,5 santimetrni o'rtasidan qirqamiz. To oxirigacha qirqmaymiz albatta. O'sha tepaga chizilgan chizig'ni o'rtasiga emas, ya'ni yon tarafdagi chokni tugagan qismiga kelishi kerak qirqganimiz. Mana shunda o'rtadan olib kelib bir tarafga qiyshaytirib ketamiz. Yetishiga 1,5 santimetr, 2 santimetr qolganda ikkinchi tarafini ham chok tarafga qaratib qirqib ketamiz. Mana shu qirqilish jarayoni videoga yaxshi olinmagan ekan, albatta uzr so'rayman. Mana ko'rganlaringizdek, uch burchak bo'lib chiqadi. Mana bu tarafini kuzatishlaringiz mumkin, albatta. Rulni, chokni oldiga olib keldim. Chok kesilib ketmasligi kerak, chokni kesib qo'ymasligimiz kerak. Juda ehtiyot bo'lib qirqishimiz kerak bo'ladi. Mana, demak, qirqib ham oldim. Ko'rib turganlaringizdek, ostki va ustki tarafi uch burchak material bo'lib chiqdi. Endi esa ichki tarafiga og'diramiz. Mana shunday og'darib olamiz. Mana azizlar, endi esa mana shu zamokni ochiq tarafini ikkinchi materialga, ya'ni chokni ikkinchi tarafiga tikib chiqamiz. Albatta, karmanni tikilish turlari ko'p, hamma har xil qilib tikadi. Men sizlarga albatta eng osonini ko'rsatyapman hozir. Endi esa mana shu uch burchakni tikib chiqamiz qo'lim bilan ko'rsatayotgan joyimga. Ustidan bostirib tikib chiqamiz. Shunda karmanni tashqari tarafi butunlay yopiladi. Agar tikmay qo'yib qo'ysak, teshik bo'lib qolib ketadi. Pastdan ham emas, chiqib turgan joyiga taqib tikamiz. Ikkinchi tarafini ham xuddi shunday tikib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana materialni qaytarilgan joyiga taqib tikishimiz kerak bo'ladi. Mana tikib ham oldim. Ko'rib turganlaringizdek, oxirigacha tikilgan ko'rinib turibdi videoda ham. Mana zamoki. Endi esa karmanni patkladi va asosiy material qanaqa qilib qo'yilishini ko'rsataman. Demak, birinchi bo'lib astarligini qo'yib olamiz. Astarligini ham
qo'lim bilan ko'rsatgan tarafimga qo'yilishi kerak. Astarni ustidan esa asosiy material tushadi albatta. Astarni iloji boricha birinchi tikilgan chokni ustidan tikib joylashimiz kerak bo'ladi. Mana astarni tikib oldim. Endi esa ikkinchi tarafiga ushbu asosiy materialdan karmanimiz qo'yiladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, qo'lim bilan ko'rsatayotganim qirqilgan joyidan karman 1,5 sm tashqarida chiqib turibdi. Ya'ni karman asosiy materialdan bo'lgan karmanimizni eni 1,5 sm uzunroq astarga nisbatan. Mana endi esa o'rtasini ochib, yozib olib, karmanni ustki tarafini bostirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, ahamiyat berib turingizlar. Qaychini uch yordamida ko'rsataman. Mana shu joyidan boshlab tepaga qaratib tikamiz. Keyin tepa tomonini tikamiz. Xullas, qo'l solinadigan tarafini bostirishimiz shart emas. Bostirsak xunuk bo'lib qoladi albatta. Endi esa bu tarafi bostirib tikayotgan vaqtimizda karmanni astariga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Astar ham qo'shilib tikib ketmasligimiz kerak astarni ham. Mana karmanni bostirib ham oldim. 1 mm tashlab bostirishimiz kerak bo'ladi karmanni. Mana ko'rib turibsizlar, videoga ham ko'rinyapti. 1 mm tashlaganman, mana. Juda katta tashlab tikish shart emas, xunuk bo'lib qoladi. Iloji boricha chok to'g'ri chiqishi kerak. Va bu tarafini esa bostirganim yo'q, mana. Mana ko'rinib turibdi. Ko'rganlaringizdek, bu tarafiga podklad bo'ldi. Ikkinchi tarafiga esa, ya'ni zamokni ochgan vaqtimizda esa ko'rinib turadigan tarafiga asosiy material tushdi. Endi esa karmanni tikib chiqamiz, aylantirib. Karman mana shu ko'rsatayotganimdek, xuddi mana shu shaklda tikiladi. Mana karmanni ham tikib bo'ldim. Endi esa shimni, ya'ni bir tarafiga mana shuni qo'yib olamiz. 4 sm yoki 5 sm karmandan pastga belgi qo'yib, keyin tikishimiz kerak bo'ladi. Albatta, tikayotgan vaqtimizda qimirlab qiyshiq tikilmasligi uchun buni ham bulavki bilan materialga yopishtirib qotirib chiqamizda, keyin tikamiz. Keyin esa shimni ikkinchi oldi tarafini ham karmanini xuddi mana shu videoda ko'rsatganimdek tikib chiqamiz. Mana tayyor bo'ldi. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek, karmanni ikkala oldi tarafiga ham qo'yib bo'ldim. Endi esa mana shu ikkala oldi tarafiga bichib chiqqan shimni ikkala orqa tarafini qo'yib, faqatgina yon tarafini qo'shib tikib chiqaman. Mana shunday videoda ko'rib turganlaringizdek, yon, ya'ni bokovoy qismini tikib chiqaman. Ushbu shimlar uchun bichim olish ozgina murakkabroq bo'lgani uchun ko'rsatib o'tirmadim. Juda ko'p vaqt oladi. Baribir ham qiyin bo'ladi videoda tushuntirib ko'rsatish.
Xudo xohlasa, kelgusi videolarda albatta shim uchun bichim, kostyum, palto uchun ham bichim barchasini ko'rsatib beraman. Mana bittasini yonini qo'shib bo'ldim. Endi ikkinchisini ham xuddi shu tarzda qo'shib chiqamiz. Faqatgina bokovoy yon qismini. Mana ikkinchi tarafini ham tikib bo'ldim. Endi esa azizlar, mana shu bokovoy tarafi va karman qismini overlock qilib chiqamiz. Avvalo karmanni overlock qilib chiqaman, undan keyin esa yon qismini overlock qilib chiqaman. Bunda ko'proq to'g'ri tikishni talab qiladi bunday tikishlar. Albatta, yangi o'rganayotgan qizlarimizga eski materiallardan birinchi bo'lib to'g'ri chok tikishni o'rganishlaringizni tavsiya qilib qolaman. Yangi o'rganayotgan qizlarimiz chokni to'g'ri tikish jarayonida ham ko'proq qiynalishadi. Mana, demak, ikkalasini ham overlock qilib bo'ldim, yon qismini va karman qismini. Endi esa ko'rib turganlaringizdek, bokovoyga chok tushirishimiz kerak bo'ladi. Albatta, to'g'ri chok qiyshaytib qo'ymasdan, ya'ni bir tarafini bostirib, mana shu qo'lim bilan ko'rsatayotganim orqa tarafga qaytish kerak. Mana shu chokni bostirib chiqamiz, ya'ni orqa tarafga qaytarib bostirib chiqamiz. Karman tarafga emas, orqa tarafga. Shimni orqa qismiga qaratib bostirib tikib chiqishimiz kerak bo'ladi. 5 mm tashlaymiz, ya'ni lapka bo'yicha joy tashlab tikamiz. Lapkani materialga tushish qismini o'lcham sifatida ko'zimizga bosib olib, tikib ketaveramiz to'g'ri. Lapka bergi tarafga yoki nargi tarafga o'tib ketmasligi kerak. Iloj boricha to'g'ri tikishimiz kerak bo'ladi. Mana. Ikkinchisini ham xuddi shunday tikib chiqaman. Ikkinchisi ham xuddi shunday shimni orqa tarafiga qaratib bostirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bemalol savollaringiz bo'lsa, yozishlaringiz mumkin. Chok to'g'risida ham, bichish, tikish to'g'risida ham va mana shu mashinkalar to'g'risida ham. Mana shimni ikkala oyog'ini ham yon qismini bostirib bo'ldim. Mana ko'rib turganlaringizdek. Endi esa faqatgina old tarafi, keyin esa orqa tarafini tikib chiqamiz. Mana shunday ko'rsatganimday. Orqa tarafini ham xuddi shunday tikib chiqaman. Mana endi esa overlock qilib chiqamiz. Undan keyin pastki qismini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Overlock qilmasdan turib qo'shishimiz mumkin emas. Agar overlock bo'lmasa, zigzag mashinkada ham overlockga o'xshatib tikib chiqsa bo'ladi. Mana overlock qilib bo'ldik. Hozir men avvalo rezinkani birdaniga qo'yib ko'rsatib beraman. Keyin esa pastki qismini ham xuddi aylantirib qo'shib chiqamiz va overlock qilamiz. Shu bilan shim tayyor bo'ladi. Hozir esa rezinkani qanday qo'yilishini ahamiyat berib kuzatingizlar. Demak, rezinkani to'rt tarafiga bor yordamida belgi qo'yib olaman. Ko'rib turganlaringizdek, ikki qavat qilib belgilab qayirib keyin belgilayman, chunki shunda oson va bir xil chiqadi. Har bitta belgining orasi
bir xil razmerda chiqadi. Mana. Mana ko'rib turganlaringizdek, rezinkani aylantirib ko'rsatyapman. 4 ta joyida belgi bor. Demak, mana shu belgilarni shimni har bitta 4 ta joyidagi chok bilan ulangan qo'shilgan joyiga tushirib tikishimiz kerak bo'ladi. Rezinkani ham birdaniga overlockda qo'shib olishimiz kerak. Demak, ko'rib turganlaringizdek, rezinka kichkina materialga nisbatan razmeri. Rezinkani cho'zib tikishimiz kerak bo'ladi. Mana bunisi ham xuddi shunday kichkina. Rezinkani tortib, material bilan baravar qilib, keyin overlock qilamiz. Mana rezinkani shimga overlock qilib oldim. Hamma tarafi bir xil tushdi, ko'rib turganlaringizdek. Endi esa ostki qismi ko'rib turganlaringizdek ochiq, qo'shilgani yo'q hali. Xuddi mana shunday ostki qismini qo'shib chiqamiz. To oxirigacha. To'g'ri mashinka albatta. Undan keyin esa overlock qilib chiqamiz. Uji men to'g'ri mashinkada qo'shib bo'ldim ostki qismini. Videoga olib o'tirmadim. Sразу overlock qilinish jarayonini ko'rsatib o'tayapman. Oldi va orqa chok bir-biriga to'g'ri tushish kerak bo'ladi. Pastki qismini qo'shgan vaqtimizda. Mana azizlar, overlock ham qilib bo'ldim. Endi esa mana shu ostki qismini overlock qilib olaman, undan keyin qaytarib tikamiz. Overlock qilish jarayonida mana shu qo'lim bilan ko'rsatayotganim shimni orqa tarafiga qarab bostirilishi kerak. Ya'ni o'tgan videolarda aytib o'tganman, overlockni ham o'ng va chap chok tikishlari bo'ladi. Hozir materialni ustki qismidan tikayotganim bu overlockni chokini o'ng tarafi hisoblanadi. Mana. Ikkinchisini ham xuddi shunday tikib chiqaman. Ikkinchi oyog'ini ham. Ushbu taraf o'ng taraf. Osti demak chap taraf. O'ng taraf albatta ustki qismiga qaytganda o'ng tarafi sirtki qismida turishi kerak bo'ladi. Mana azizlar, endi esa rezinkasini tikilish jarayonini ko'rsataman. Demak, rezinkani tugash qismidan qaytaramiz materialni. Mana shu tugash qismidan xuddi mana shunday qaytaramiz. Albatta qaytarib turib men sразу lapka ustiga qo'yib tikib ketaman. Kimgadir qiyin bo'lsa, bulavka yordamida yopishtirib olib keyin tiksa bo'ladi. Demak, mana shu joyini tortib tikishimiz kerak bo'ladi. Tortib tikyapman hozir. Chunki rezinka tortmasdan tiksak, iplari uzilib, sotilib ketishi mumkin. Rezinkani hamma vaqt tortib tikishimiz kerak bo'ladi. Albatta tezlatib ko'rsatyapman. Endi esa ustki qismidan tikaman. Lapka bo'yida razmer qoldirib, ya'ni 5 mm. Mana shu ikkinchi lapkani bir tarafini belgi qilib olib, mana shu bo'yicha tikib chiqdim. Endi esa yana shu lapka bo'ylab ustki chokni ostki qismidan yana bir marta aylantirib chiqamiz. Bunda ham har bitta chokda rezinkani tortib tikishimiz kerak bo'ladi. Endi esa pastki chokdan, ya'ni birinchi tikilgan pastki chokdan yana shu 5 mm joy tashlab, ya'ni ikkinchi lapkani razmeri bo'yicha tikib chiqamiz. Mana, tikib ham bo'ldim. Rezinkani eni 4,5 cm. Ostki va ustki qismiga
ikki qatordan chok tushdi, o'rtada esa kengroq shunur uchun joy qoldi. Endi esa shimni ostki qismini qaytarib chiqaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, ostki qismini ham qaytarib chiqamizda. Shu bilan shim tayyor bo'ldi. Albatta, bunday ikki qator choklar uchun rasvoshvalka mashinkalari bo'lsa juda yaxshi va anchagina oson bo'ladi. Bir martada ikkita chokni baravariga tikib olsalaringiz bo'ladi. Menda esa faqatgina hozircha mana shunaqa mashinka bo'lgani uchun ikkita chokni ikki martadan tikib chiqyapman. Ostki qismini ham ko'rib turganlaringizdek, ikki marta chok aylantirib chiqdim. Mana azizlar, ko'rib turganlaringizdek, Murzkoy 48-inch razmerli shim tayyor bo'ldi. Hozir bu chapa tarafi, o'ng tarafini ham hozir ko'rsataman. Mana. Endi faqatgina rezinka ustidan, ya'ni ikkitalik choklarni o'rtasiga shunur o'tkizsak, shu bilan shim butunlay tayyor bo'ladi. Azizlar, video sizlarga oz bo'lsa-da yoqdi deb o'ylayman. Hech bo'lmaganda ushbu videoni ko'rib, obrabotka karmanni o'rganib oldilaringiz deb o'ylayman. Videolarimni kuzatishda davom etingizlar. Albatta, like va kommentariyalaringizni kutib qolaman ushbu videoda ham. Hozir esa bundan tashqari boshqa yana ko'plab tikkan shimlarimni ko'rsatib beraman. Mana. Bu shim ham xuddi o'sha shimga o'xshatib tikilgan bularning hammasi. Tomosha qilishlaringiz mumkin. Azizlar, men esa shu yerda sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi videoda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'lingizlar.